Milliardlab martalab qisqara bo'shashuvchi tanamizdagi mushtay mo'jiza. Odatda biz atrofdan mo'jiza izlab yuramiz va ularni ko'rib hayratlanamiz. Aslida ichimizda shunday mo'jizalar borki, ular biz ko'rgan mo'jizalardan ham hayratlanarli. O'rtacha bir daqiqada 70-80 marta, bir kunda 100 ming marta, bir yilda 35 million marta va umr mobaynida 2,5-3 milliard martagacha qisqara bo'shashib turadigan ushbu mushtakkina a'zo yurak. Umr davomida kecha-yu kunduz tinmaydigan, hatto siz charchab uxlab yotgan paytlaringizda ham ishlaydigan ko'krak qafasingizdagi kichkinagina ushbu a'zo bir daqiqada 5 litr, bir kunda 7,000-8 ming litr, bir yilda 2,5-3 million litr va umr davomida 200-250 million litrgacha qonni haydab, organizmni tirik ushlab turadi. Yurak bu kichkina, ammo organizmdagi eng buyuk mo'jizalardan biri. Yurakning har bir zarbasi bizga berilgan vaqtning qanchalik qadrliligini eslatadi.